Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, Chorvoq House kanali muxlislari. Mana bugun sotuvimizda Qora Shahzoda laqabli sigirimiz Dehqon akamizdan yetuk bo'g'oz 2-chi qoringa. Sigirimizga gap bo'lishi mumkin emas, orqa karobkalari kengligi hamma tomoni joyida. Manzil Toshkent viloyati Parkent tumanida joylashgan. Aloqaga 93 lik kodi bilan 631-01-18 raqamiga aloqaga chiqib bevosita so'rayverasizlar. 93 lik kodi bilan 631-01-18. Sigirimiz 2-chi qoringa bo'g'oz. Yeb ichishlari joyida, etlari joyida, yetuk bo'g'oz. Tani joni sog', oyoq qo'li butun. Anaga g'oslari birinchi qorinda 18 ta 20 ta sut bergan. Ikkinchi qoringa nasib qilsa 20 tani ustida. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 23 million so'm. Narx so'ralyapti, kelishilamiz, kelishiladi. Toshkent viloyati bo'yicha dastavkalari bepul. Voha vodiy tomonlarga dastavka kelishilgan holatda bo'ladi. Sigirimiz ancha tetik, chiroyli, aqlli, esli sigir. Chorva House kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Video ostida like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz.